Qasos surasini 24-oyatida Alloh bir oyat nozil qilgan. Asli bu oyat Musa alayhissalomni duolari. Astaizu billah, robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Musa alayhissalom mana shu duoni qilganlarida bo'ydoq bo'lganlar. Qo'llarida mol dunyo bo'lmagan, uylari, joylari, hech nimalari yo'q bo'lgan. Musofir yurtda bitta o'zlari turib Madiyanda mana shu duoni qilganlar. Shunda deyiladi, Allohning fazli mana shu duodan keyin kelinni o'zi ham keldi. Fajaat ihdahuma tamshi ala istihya oyat davomida keladi. Bitta ayol hayo bilan kelib, sizni otam chaqiryapti deydi. Bitta qiz kelib otasini oldiga borsa, haligi ota keyin bitta qizimni senga nikohlab beraman. Shu duodan keyin Musa alayhissalom uyli ham bo'ldilar, ayolli ham bo'ldilar. Hatto ayolni qizni, u kelinni o'zi keldi deydi. Qanchadir sonlik qo'y boshlik, ya'ni mol mulkli ham bo'ldilar. Xudo xohlasa Musa alayhissalom mana shu duolari Qasos surasini eslab qo'yinglar, 24-oyati. Bo'ydoqlarimizga alohida tavsiya, mana shu duoni o'qib yursalaringiz, Xudo xohlasa Alloh sizga soliha jufti halol ham beradi, mol dunyo ham beradi. Xudo xohlasa hayotingiz barakali bo'lib ketadi.